Assalomu alaykum, hurmatli studentlarimiz. Ilgariga o'tgan mavzularimizda siz bilan qattiq dori turlari, xususan parashoklarni batafsil ko'rib chiqdik. Endi yana mana shu qattiq dori turlariga kiradigan bitta bo'lim bor. U ham bo'lsa yig'malardir. Siz bilan biz shu bugun yig'malar ustida undan keyin yana bir yirik mavzuyimiz suyuq dori turlari haqida gap olib boramiz. Yig'malarga kelsak, lotin tilida yig'malarni species deyiladi. Species. Mana hozir jadvalda shu yig'ma haqida bir ikkita retseptni sizga hozir ko'rsatib qo'yamiz. Hop, undan keyin mana shu yig'malarga bo'ladigan ta'rif, qanday afzallik tomoni, qanday kamchiligi, umumiy tayyorlanish qoidalari va shu dori turiga kiradigan moddalar ustida gap yuritamiz. Yig'malar Davlat farmakopiyasining eng oxirgi nashrida rasmiy tan olingan bo'lib, 266-betda shu haqda gap yuritadi. Gap shundaki, yig'malar deganimizda biz asosan dorivor o'simliklarining turli mahsulotlaridan olingan quritilgan holatdagi aralashmani ko'z oldimizga keltirishimiz kerak. Yig'malar haqida sizni ozmi ko'pmi taassurotingiz farmakognoziya tomonidan bo'lgan bo'lishi mumkin. Lekin biz shu yig'mani ayrim kasalliklarda qo'llanishi, ularni o'ziga xos yo'llar bilan tayyorlanish xususiyatida ham ularning maydalik darajasi ustida gap olib boramiz. Shunday qilib yig'malar deb dorivor o'simliklarni ma'lum qismlarini quritilgandan keyin ma'lum darajada, ya'ni davlat farmakopiyasining talabi bo'yicha maydalangan holatdagilarini bir-biri bilan aralashtirib beriladigan dori turi yoki dori shaklidir. Yig'malarni tarkibiga dorivor o'simliklarning yer ustki qismi, guli, bargi, po'slog'i, mevasi, urug'i, yer ostki qismlari, ildiz, ildizpoya, tuganak va hokazolar kirishi mumkin. Yig'malarni tarkibi odat bo'yicha shifokorlar tomonidan tanlanadi va ma'lum miqdorda shularni qo'shib berish tavsiya qilinadi. Hozirgi aytgan o'simlikning qismlaridan tashqari ayrim holatlarda yig'malarni tarkibiga tuzlar ham kirishi mumkin, efir moylari ham kirishi mumkin. Bunday holatlarda avvalo yig'ma tayyorlab olinadi-da, undan keyin hozirgi aytgan moddalarimiz qo'shiladi. Bu yig'malarni tarkibiga kiradigan o'simlik qismlarini maydalik darajasini odatda shunday ko'z oldimizda tasavvur qilsak bo'ladi. Yer ustki qismlar, barglar, po'sloqlar odatda qirqiladi. Qolgan qismlari esa yoki qirqiladi, yoki maydalanadi, yoki yanchiladi. Ayniqsa urug'lar, mevalar ko'proq yanchilgan holatda yig'malarni tarkibiga qo'shiladi. Sizni xabaringiz bor, dorivor o'simlikni mahsulotlari dorixonaga tayyor holda omborxonalardan keltiriladi. Omborxonalarga esa shu o'simlikni yig'ib beradigan tashkilotlar tomonidan keltiriladi. Bular omborxonada, laboratoriyalarda tekshirilgan bo'lib, aniq
konkret miqdori jihatlarga ega bo'lgan dorivor o'simliklar bo'lib hisoblanadi. Ular ma'lum idishlarga joylanib yoki qog'oz xaltalarda yoki masalan yashiklarda ayrim holatlarda katta-katta yirik tunka albatta zanglamaydigan tunka idishlarda yoki masalan qog'oz paketlarda shisha idishlarda keltirilishi mumkin. Bularni o'ziga xos saqlash yo'llari bor. Ularga juda katta e'tibor berishingiz kerak. Ya'ni ularni alohida boshqa dorivor moddalardan bir bo'lakda saqlash kerak. Ayniqsa ularni tarkibiga ularni yeydigan hasharotlar tushishidan juda ehtiyot bo'lish kerak. Bular haqida sizlar farmakognoziyadan to'liq ma'lumotga ega tursizlar. Men bu yerda faqat bir narsaga sizni e'tiboringizni qaratib o'tmoqchimanki, u ham bo'lsa, har bir dorivor o'simlikni yig'ilgan vaqti, uni saqlash muddati mana shu yorliqda ko'rsatilgan bo'lishi kerak. Odatda ko'pchilik o'simliklarimizda bir ro'yxatga kiradiganlari juda kamdan-kam, lekin bir ro'yxatiga kiradigan bo'lsa o'simliklar uni ham alohida yorliqda ko'rsatilishi juda zarur ham shartdir. Endi bu o'simliklarni yorlig'iga qarab shuni saqlash muddatiga nihoyat darajada e'tibor qilib, uni quru joyda saqlash kerakligini vaqti-vaqti bilan baribir tekshirib, ko'zdan kuzatib, ko'z orqali kuzatib turish talab qilinadi. Hali aytganimizdek, qurigan o'simlikni mahsulotlariga, ayniqsa mevalarga, urug'larga turli hasharotlar o'ch bo'ladi. Ana shu narsa bilan ifloslanib qolmadimikan deydigan albatta savol sizda doim bo'lishi kerak. Ham o'shanga yarasha siz chora tadbirlarini ko'rib turishingiz zarurdir. Bularni tayyorlash qanday bo'ladi yig'malarni? Yig'malarni tarkibiga 2ta ham, 3ta ham, undan ko'proq ham o'simlik mahsulotlari kirishi mumkin. Ularni tortib olinadi, maydalanadi, o'sha talab bo'yicha. Bu talablar ko'pincha davlat farmakopiyasida maxsus shaxsiy xususiy moddalarda ko'rsatilgan bo'ladi. Mana shu keyingi farmakopiyamizning o'zida 83ta maqola yoritilgan shu dorivor o'simliklarga, dorivor o'simlikni turli qismlariga qarang, 83ta modda ajratilgan. Bu degan so'z asosiy qo'llaniladigan hozirgi shu dorixona sharoitlarida tabobatimizda qo'llaniladigan o'simliklarni ko'pchiligi farmakopiyaga kirgan. Ana shu yerda har bir o'simlikni maydalik darajasi talabi ko'rsatilgan bo'ladi. Qirqilgan yoki yanchilgan, maydalangan o'simlik mahsulotlarini katta bir toza qog'oz olib, yaxshi pergament qog'ozi bo'lsa yana ham yaxshi. Pergament qog'ozini ustida ularni bir-birimidan kurakcha orqali yoki bo'lmasam qog'oz yoki bo'lmasam selluloid orqali aralashtiriladi. Aralashtirish to bir xil holatga kelgunga qadar davom etkiziladi. Demak, qarang, bularni tayyorlash texnologiyasi ancha-muncha yengil ekan. Endi bularga qo'yiladigan talablar nimadan iborat? Qo'yiladigan talab shundan iboratki, birinchidan shu yig'malarni maydalik darajasi shu aytganimizdek standart talabiga javob berish kerak. Unda ko'rsatilgan ma'lum bir qo'shimcha modda, kirib qolgan moddalar bo'lishi mumkin. Ya'ni masalan, yerni ustki qismini oladigan bo'lsak, buning tarkibida poya ham bor, novdasi bor, guli bor, urug'i bor. Ma'lum vaqtlarda shular chegaralangan bo'ladi ayrimlari. Masalan, urug' juda pishib yetilib ketmasligi kerak.
Eğer uruk pişip getirilip ketken boladigan bolsa, onda mana şu yığılgan ösümligimiz bar vaqtroq yığılış kerak edi. Ularni sal kechroq yığılganligidan dalolat beradi. Shuning uchun o'sha uruk yoki mevaga ma'lum bir foizdan oshmasligi kerak deydigan talab bo'lishi mumkin. Yoki ildiz poyani oladigan bo'lsak, ularni tarkibida ko'proq o'zingiz bilasiz, o'zingizga ma'lum narsaki, tuproqlar bo'lishi mumkin, qum aralashgan bo'lishi mumkin. Ana ular ham juda chegaralangan holatda bo'lishi shart. Undan tashqari, o'simlikni tarkibida ortiqcha boshqa begona hid bo'lishi kerak emas. Rang o'zgargan bo'lishi kerak emas. Demak, mog'or hidlari bo'lishi kerak emas. O'simlikda ko'pincha o'simliklarimiz yaxshi saqlangan bo'lsa, o'zini birlamchi rangini, ya'ni yashil rangini yo'qotmaydi. Yer ustki qismlari, barglar. Agar shular sal sarg'ayib qolgan bo'lsa, yoki bo'lmasam boshqa rangga o'tib qolgan bo'lsa, bu o'simligimizni buzilishidan dalolat borligini ham belgisidir. Shuning uchun ana shu talablarga javob berishi kerak bo'ladi. Buni afzallik tomoni nimadan iborat? Afzallik tomoni shundan iboratki, bunda biz dori sifatida ishlatganimizda tabiiy holatdagi dorilarni ishlatyapmizda. Ana umuman o'simlik olamining yaxshilik tomoni, o'simlik olamining afzallik tomoni shundan iborat. Sintetik dorivor moddalarga nisbatan biz tabiiy holdagi moddani tanaga yuboryapmiz. Shu bilan birga o'simlikni tarkibidagi bo'ladigan bir qancha qo'shimcha yordamchi moddalar borki, o'simlikni o'zida tabiiy holatda uchraydi ular. Ular ham ma'lum bir haliga yig'mamizni uyda ishlatgan vaqtimizda, ya'ni undan yo qaynatma tayyorlashi mumkin, yoki damlama tayyorlashi mumkin. Ana o'sha vaqtlarda hali qo'shimcha moddalar ham ma'lum miqdori erib, shu bizni dorivor turimizga o'tadi. Ana shunda shu yordamchi moddalarni ham foydaligi bo'lishi mumkin. Foydasi birinchidan shundoq bo'lishi mumkinki, ta'sir etuvchi moddani ko'proq ajratib berishga yordam bersa, ikkinchisi ta'sir etadigan moddani tanaga juda yumshoq, mayin, ortiqcha ta'sirsiz qilib haligi o'zining ta'sirini ko'rsatishga yordam beradi. Endi o'simliklarni biz maydaladik, shularga bir talab qo'yildi, shu talab bo'yicha. Lekin maydalagan vaqtimizda baribir juda ham kukunga aylanib ketadigan holatlari bo'ladi. Ana shunda farmakopiyani talabi ham shundan iboratki, o'sha kukunga aylangan qismidan biz o'simlikni ajratib olishimiz kerak. Buning uchun keshiklari 0.18 mm elakdan shu bo'lingan maydalangan qismlarimizni elab olamiz. Demak, elakdan shu 0.18 mm elakdan o'tib ketgan qismlarni biz ishlatmaymiz, uni tashlab yuboriladi. Endi bu yig'malarimizni tarkibiga boshqa moddalar kirsa, jumladan tuzlar kirsa, nima qilishimiz kerak, qanday qilib qo'shishimiz kerak? Tuzlarni ikki xil qo'shish usuli bor. Birinchi usul shu yig'malarni tarkibiga kiradigan o'simliklarimizning mahsulotlaridan juda sertuklari tukligi bo'lsa, masalan, shu shalfeyni bagi, shunga o'xshash baglar bo'ladigan bo'lsa, tuzni juda maydalangan holatda alohida mana shu bargimizga sepib olishimiz kerakdi. Boshqa kirgan mahsulotlarni alohida aralashtirib, eng oxirida biz mana shu tuz sepilgan bargni aralashtirishimiz mumkin. Bu birinchi usul. Shu yerda biz tanlaganimiz o'simliklarni ichidan haligi sertuk o'simlik dedik, sertuk qismi dedik. Bundan maqsad nimadir? Maydalangan poroshoklarni
özde saklap kalış, tutup kalış. Eğer ular sıllık olsa, o tuz derhal yani tökülüp getip kaladı. Aralaştırken vaktimizde yığmanı, o teyige düşüp kalışı mümkün. Ana şu maksat. Lekin ikinci yolu, ikinci usulü köprak işletiledi. Bunu köprak tavsiyeye hem kılamız. İkinci yoldan faydalansanız yana hem yakşırağı buladı. Bu nömeden ibaret. Bunun için şu yığmamızın terkibine kredigen barca usumlik kısımlarını alıp aralaştırmalımız. Aralaştırış doğrudan umumi teknolojiyada şunu hesabke alış gerek ki avval kattık kısımlı tanelerini usumlikini uşalarını aralaştırmalımız. Mesela ildiz, ildiz boya, posla şularını aldın aralaştırmalımız da yumuşak kısımlarını keyin koşup aralaştırmalımız. Paya yok yok mesela berk diyende. Şunu üçün demek aldım yaşlılar barca yığmanın terkibine kredigen usumluklarını araylaştırıp olamızda reseptin terkibindeki tuzunu alakıda cüde kem miktarda suda eritip olamız. Tayyorlangan yığmamızı pergament kağızının üstüge yupka kılıp yayıp tayyor eritmemiz mi nam bunu beraber pürkiyimiz pürkiyip çıkanız. Ana pürkiyip çıkanımızdan keyin yine bir mete aralaştıramız yığmamızı aralaştırganımızdan keyin 50-60 derece etrafında kurutvalamız. Şu yerde yine bir nesane esletiş lazım ki usumliler herkıl, herkıl tabiatlı. Ayrım usumliğinin mahsulatları cüde nemli uzge yaş torta digen buladı. Bular köprak uzda kant madde, polisakaritlerini saklaydigen maddeler, ekstraktif maddelerini saklaydigenleri, smala saklaydigen terkibi kısımlar nemge uçra. Endi shunday bo'ladigan bo'lsa, iloji boricha mana bu namlanuvchi qismni eng oxirida, demak, yig'mani tayyorlab bo'lgandan keyin qo'shish tavsiya etiladi. Ikkinchidan, agar o'simlikning qismlari namlagan vaqtda buzilib qoladigan bo'lsa, juda tez o'zgaruvchan bo'lsa, buzilib qolish mumkin bo'lsa, yoki bo'lmasam haligi tog' quritib tish davrigacha bo'lgan vaqtni o'zida biron tarkibiy qismlariga ta'sir qilib, uni sarg'aytirsa, rangini o'zgartirsa yoki hidiga ta'sir qiladigan bo'lsa, unday holatda iloji boricha ana o'sha qismni ajratib qo'yish kerak edi. Undan qolgan qismlarni aralashtirib, yig'mani tayyorlab, ularga hali aytganimizdek tuzni eritmasini purkab 50-60 darajada quritib olib, oxirida keyin yana bularni qo'shib tayyorlab beramiz. Bundan tashqari bu yig'mamizni tarkibiga yana efir moylari ham kiradi dedik. Efir moylari ham kirishi mumkin. Bu holatda qanday qilib qo'shishimiz kerak? Avvalasi efir moyi o'zi ko'proq shu o'simliklardan olingan bo'lganligi uchun shu o'simliklarni tarkibiga juda tez shimilib, tez shular bilan aralashib ketadigan narsa. Lekin uchuvchan bu xususiyatni yaxshi hisobga olishimiz kerak. Bu holatda ham avvalo efir moyidan tashqariga bo'lgan o'simlikni barcha qismlarini aralashtirib olamiz. So'ngra efir moyini alohida spirt bilan birni nisbati 10 ga bo'lgan holatda eritib turib, keyin yuqqa qilib yoyib, yig'mamizni shu yig'maga efir moyi purkaladi.
Yani efir mayını eritmez, pürkeledi. Pürkelgenden iki gün, bunların yaşla yine araylaştırıp, kegin kağızlarına uğrayıp verildi. Tayyor yıkmalarını hazır etkenimizde adatta kağızı uğrayıp verildi. Efir mayı satılavçılarını, uçucu maddeleri bar, yıkmanın terkibindeki şu mahsulatlarımızda, şu narsalar uçuruyduken bu ise, ularını ilacı barışça şu pergamin kağızıya uğrayıp vergen makulrak. Şimdi hazır efir mayını kuşuştu bir nesana karın itibar vergen bu seyiz, spirtte erite uğuz dedik. Lekin spirtini konsentrasiyası kursatılmadı. Davlat farmakopiyasının kursatışı, talabı bu işe, bu nasıl vazirliklerimizin kanun, kaideleri de hem tavsiye edilgen, kursatılmagen bu spirt, o halde hem işe 90 faizlik, hacmi faizlik spirtini alış gerekli düşünüş lazım oladı. Yığmalar hani körüp durup siz. Hiç hazırça, hiç kanakayınca bir dozaga buluş hakkı da gap bulmadı. Bunları araylaştırdık, kaidesi bu işe teyirledik, kağızı uğrayıp giriş gerek diyer biz. Ha, hakikaten hem yığmalarını diyerlik, köpçiliği dozalarına bulunmazdan beriledi. Şunun için hem bunu adatta dozaga bulunmagan, doğru türü, terkibiga hem kritişini ayrım ortalar lazım deyip tapışadı. Lekin şu bilen birge dozaga bulup biriş lazım buladigen halatları hem buluşu mümkün. Bunlar kendi halatta, kayısı vakitte. Eğer yığmamızın terkibiga kiredigen usumliklerimizden brantası öz terkibi de bir ruhatiga kiruvchi, yani kuchli ta'sir etuvchi moddalarni saqlasa, u holatda ularni alohida tortib olingan bo'laklarga qo'shishimiz zarur bo'ladi. Ya'ni masalan, yig'mamizning tarkibiga 4 ta o'simlik mahsuloti kiradi deylik. Shundan bittasi bir ruhati kiruvchi modda saqlaydi. Uchtasi umumiy ro'yxatdagi moddalarni saqlaydi. Demak, shu uchtasini olib, shu talab bo'yicha tayyorlaymiz, aralashtiramiz. Keyin ko'rsatilgan nechta bo'lakka bo'lish kerak bo'lsa, shu uchovini kerakli dozaga bo'lamiz. Masalan, 5 yoki 6 ta bo'lakka bo'ling deb ko'rsatgan bo'lsa, shu bo'lakka bo'lib qo'yamiz-da, endi 4-chi mahsulotimizni, ya'ni bir ro'yxatda saqlovchi mahsulotimizni alohida-alohida shu ko'rsatilgan bitta dozaga ko'rsatilgan miqdordagisini tortib, har bitta bo'lakka solib chiqamiz. Undan keyin o'sha solgan bir ro'yxatdagi ham ilgariga tayyorlangan yig'mani alohida-alohida yana o'z ora aralashtirib bir xil holatgacha keltiramiz-da, undan keyin ularni o'rab berishga tayyorlaymiz. Shunday qilib, mana siz bilan umumiy qattiq dori turlariga, ya'ni yana bir eslatib o'taman, dorixona sharoitida tayyorlanadigan qattiq dori turlari ustidagi katta bir mavzuyimizni tugatamiz. Endi siz bilan biz yangi katta bir mavzuga o'tamiz. Faqat shu yerda bir narsani eslatib qo'yishim kerakki, qattiq dori turlariga o'sha birinchida dorivor moddalarni turlarini biz bo'laklarga bo'lib, ularning ta'rifini keltirgan vaqtimizda, ularning tasnifini bergan vaqtlarimizda aytganmiz. Bu qattiq dori turlariga yana ulardan tashqari drajela kirish mumkin, pilulla kirish mumkin deydigan narsalarni aytib o'tganmiz. Ulardan tashqari hali yana ziddiyatlar bor. Ularda ham biz hali qattiq dori
turlariga murojaat qilamiz. Ularni baraka topkirlar o'z vaqtida biz siz bilan gaplashamiz. Shu qattiq dori turlarida jumladan mana shu yig'malarni tugatar ekanmiz. Sizni ixtiyoringizga shu ikkita retseptni havola qilmoqchiman. Mana hozir shuni shu doskada ko'rasiz. Retsepti. Mana ko'rib turibsiz doskada. Birinchi retseptda Flores hamamelli, radetsiz altiye, seminiz lini, ana 15 gramdan. Misse fiet spetsiyes da signa. Bir osh qoshiq yig'mani olib, osh bir stakan suvga solib, yarim kun damlab qo'yib, undan keyin ishlating deb ko'rsatgan bo'lishi mumkin. Mana bu yerdagi yig'maga e'tibor qiling. Bu yerdagi yig'mada hamma tarkibiy qismga kiruvchi o'simlikni qismlari, dorivor o'simlik qismlari barobar miqdorda ana bu sizga ma'lum narsa ko'rsatilgan. Demak, har biridan 15 gramdan tortib olamizda, aralashtirishni hali aytganimizda qattiq qismidan boshlaymiz o'simlikni. Bu yerda qattiq qismi nimadi? Birinchi navbat albatta, hop, ildiz, gulxayrining ildizi. Ikkinchisi esa, hop, zig'irning urug'i. Mana birinchi navbatda zig'irni urug'i bilan gulxayrini ildizini aralashtirib olamizda, undan keyin moychechakni gulini qo'shamiz. Mana shu yerdagi retsept o'ziga xosroq. Bu yerda ham ildiz bor, ham urug' bor, ham gul bor. Mana shu yerda gul ustida ikki og'iz bir narsani eslatib o'tamanki, ko'pincha gullar juda mo'rt bo'lganligi uchun gulning o'zini qismi ham juda mayda bo'lganligi uchun yig'malarni tarkibiga odatda shu gullarni bo'lmasdan, maydalamasdan, qirqmasdan qo'shiladi. Mana shuni bir hisobga olib qo'yinglar. Agar juda yirik, mana masalan karavyak gullari juda yirik gullar bo'ladigan bo'lsa, uni qirqish kerak. Qolgan vaqtlarda ayniqsa mayda holatdagilarga ularni butun holatda qo'shsak bo'ladi. Ikkinchi retseptimiz mana siz ko'rib turgan. Ikkinchi retseptimizda Foliorum Giasiami, Foliorum Belladonna ham Foliorum Stramoni. Qarang, 3 ta dorivor o'simlikni barglaridan tashkil topgan bu yig'ma ham 4-chi bo'lib natriy nitrat yozilgan. Foliorum Giasiami bir qism, Foliorum Belladonna 2 qism, Foliorum Stramoni 6 qism. Hammasi bo'lib 9 qismni tashkil qildi. Bir qism tuz bilan hamma yig'mamizni og'irligi 10 gramdan iborat bo'ldi. Bu degan so'z siz mana shu retsept asosida 20 grammi, 30 grammi, 50 grammi xohlaganingizcha tayyorlab berishingiz mumkin. Faqatgina mana bu tarkib sizni yodingizdan ko'tarilmasligi kerak. Ma'lum darajada agar 50 yoziladigan bo'lsa, mana shu retseptda ko'rsatilgan miqdorlarning hammasini 5 barobarga ko'paytirib berish zarur bo'ladi. Mana bu yerda endi natriy nitrat haliga aytganimizda tuz yozildi. Bu tuzni qo'shishimiz qanday? Umumiy qoida asosida, ya'ni ko'rsatilgan barglarni kerakli osh maydalikda olib, bir-birlari bilan yaxshilab aralashtirib, keyin zarur bo'ladigan bo'lsa, ularni avvalasi oldindan maydalangan bo'lib ularni o'sha 0.18 mm'li elakdan o'tkazib olgan bo'lishimiz kerak. Xo'sh, keyin bularni
yemek yukka kılıp, pergamin kağızını üstüge yayıp, bir gram nitrat, natriyini alıp alakıda, 3 mililitre su cüde kifaya kıladı. Bunu eritişimiz için, uşanca cüde tuyingen eritme hasıl buladı. Yani şu tuyingen eritme bilen, yaşlar bir hıl kılıp pürkep çıkarmız. Bir hıl kılıp pürkep bu yanımızdan ki, yine kayıtı bunlarını birbiri bilen araylaştıramız. Araylaştırıp, keyin 60 derece soluk kaça, yani 50-60 bo'ladi, 60'dan aşıp gitmesliği şart. Çünkü barcha o'simlik kısımları, aynıqsa bu yer üstü kısımları juda sıkı mort bo'ladi. Nankigin bundan taşqari rangini o'zgartirib qo'yishi mumkin. Shuning uchun 60 bu eng yuqoridagi talab darajasi. 60gacha bo'lgan darajada quritib olamiz da, yana bir aralashtirib, keyin joylab beramiz. Joylab berganda bu yerda mana shu retseptda ko'rsatilmagan bir narsa borki, ishlatilish haqida. Ishlatilishi nimaga? Mana shu siz ko'rib turgan retsept astma kasalliklarida chekish uchun beriladigan aralashma, yig'ma. Buni shifokor bemorga aytadi, tayinlaydi. Mana shu aralashmani organizmdan keyin, yig'mani dorixonadan organizmdan keyin uni siz shu papiros qog'oziga, yuqqa papiros qog'oziga o'rab, necha marta chekish, qay vaqtda chekish kerakligini shifokor tomonidan ko'rsatiladi. Mana shu ikkita sizga misol. Endi oxirida xo'sh, umumiy mana shu yig'malarni nazorati, ularning sifati. Bularni ham o'z vaqtida sekin-asta yetib ketdik. Nazorat nimadan iborat bo'ladi? Birinchidan shu yig'malarni tarkibiga kiradigan o'simliklarni rangi, hidi, mazasi o'sha o'zini talabiga javob berishi kerak bo'ladi. Keyin namlik darajasi, namlik darajasi ham farmakopiyada yoki boshqa normativ texnik hujjatlarda belgilangan, o'shandan oshib ketmasligi kerak. Keyin bu yig'mani yoki bo'lmasam alohida o'simlikni umumiy hamda 10%lik xlorid kislotada erimaydigan kunlari aniqlanadi. U ham ma'lum holatda chegaralangan, shuning uchun uning chegarasi atrofida yotishi kerak. Undan tashqari ularni maydalik darajasi. Shu bilan birga mana shu yig'malarga bo'ladigan asosiy talablardan biri u ham bo'lsa ularni tarkibiga kiradigan moddalarning miqdoriy analizi, miqdoriy tahlili. Shular o'z ko'rsatkichlari bo'yicha tamoman bizni me'yorlovchi hujjatlarimizda keltirilgan talablar atrofidan kam bo'lmasligi yoki haddan tashqari, demak, umuman o'shandan oshib ketmasligi ham kerak bo'ladi. Shuning bilan, hurmatli talabalar, mana biz siz bilan yig'malarni yoki ayrim paytda adabiyotda to'plamlar deb uchratadigan ibora bor. To'plamlarni yoki bo'lmasam choylar ham deb yuritiladi. Choylar bo'limini siz bilan tugatdik. Biron bir savollaringiz bo'lsa, yozma ravishda yoki kafedraga kelib bemalol murojaat qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Ana endi biz yana bir yirik katta mavzuyimiz eritmalar ustida so'z yuritamiz. Eritmalar nima? Eritmalar qaysi dori turiga kiradi? Eritmalar suyuq dori turlariga kiradi. Ana endi suyuq dori turlari haqida o'z fikr mulohazalarimizni yuritamiz. Biz bugun siz bilan iloji boricha, imkoniyati boricha
şu suyuk doğru türleri gibi olabilen tarif, bunların təsnifi, bunların əvzəllik, kəmçilik tamamları, bunlara koyulabilen tələblər, imkaniyyatı barıca mənə şu suyuk doğrularını təyirləşdə bizgə qol kilədigən yardımcı maddələrimiz, yəni irituçilər üstüdə söz yürütəmiz. Suyuq doğru türləri. Bunda nəməni biz düşünəmiz? Texnologik nöqtəyi nəzərdən suyuq doğru türləridir. Bıram bir irituçidə irigən maddələrini bir xil halətdə rəngsiz, tınıq, bölgən halətini biz köz aldığımızda keltirişimiz gerek. Şunday qılıb, suyuq doğru türləri deyəndə biz quruq maddə bölədimi, suyuq maddə bölədimi, ya ki, gəssimam maddə bölədimi, şularını bir anda bir erituçilər bilən əriləşdirib, ya ki, ularını eritib, biz məlum bir şəkilgə, məlum bir türgə keltirgən halətini köz altımızga keltirəmiz. Suyuq doğru türləri cüdə köp halətlərdə işlətilədi. Ularga ma'lum bir talablar qo'yiladi shuning uchun ham. Qo'yiladigan talablardan boshlasak, xo'sh. Bular birinchidan iloji boricha tiniq bo'lish kerak. Rangsiz bo'lish kerak. O'ziga xos hid bo'lish kerak. Çin eritmelerge buladigen talep bosa, bularda hiç kanakayenge hralik, hralanış, çökme hasıl kılıçla bu mesleği gerek. Bularda mağar kiydi bu mesleği gerek suyukluklarda. Reynleri uzgarıp ka mesleği gerek. Kolansa hit hasıl buluşu gerekemez. Mana shu talablar albatta bizni mana shu suyuq dorini ko'z oldimizga keltirganimizda qo'yiladigan shart sharoitlardir. Lekin bulardan tashqari yana bizni shu texnologik jarayonimizdan kelib chiqadigan uni ishlatish davrlarida bizga zaruriyat bo'lgan yana qo'shimcha talablar bor. U ham bo'lsa bularni turg'unligi, turishi natijasida, saqlanishi davrida, xo'sh, bular shu ma'lum kun, ma'lum muhlatda o'zini birlamchi xususiyatlarini yo'qotmasligi kerak. Ko'pincha mana shu mog'or hidlarini paydo bo'lib qolishi, tashqaridan mikroblarni, mog'orlarni tushishi yoki bo'lmasam boshqa bir bakteriyalarni tushishi natijasida havoni nihoyat darajada isib ketishi natijasida saqlashimiz vaqtida qandaydir bir xatoliklarga yo'l qo'ygan bo'lsak yoki bo'lmasam beradigan idishlarimizda jihozlagan davrlarimizda biz xatolikka yo'l qo'ygan bo'lsak idishimiz toza bo'lgan bo'lmasa juda yetarli darajada tozalanmagan bo'lsa ya ki mesela tıkınımız taza bulmagan bo'lsa, mana bu holatlarda ham bu bizni tayyorlagan suyuq dorilarimiz bizni umumiy qo'yiladigan talabimizga javob bermaydi. Shuning uchun bu talablar ham bu asosiy talablar bo'lib hisoblanadi. Endi suyuq dori turlari deganimizda biz juda katta narsani ko'p qirralik juda ham salmoqli dori turini ko'z oldimizga keltirishimiz kerak bo'ladi. Mana bular uchun
bunları konkret halette başlaş aldıdan sizge bitti şu cedvalını havalaksaydı, bana şu cedvalını kursayız. Bana 5'ni 1'i cedvalımız. Bana şu cedvalge etibar kılınge, cedval benimce yaş kurunu yaptı. Bir malal faydalansız buladı. Biraz sekir rahat etemem. İmkaniyeti bulsa demek, yazış imkaniyetleri bulsa, ya ki bunu hatırızda apkalış ge hareket kılarsız. Bana şu cedvaliz bu içe suyuk doğru türlerini bana şunday bir tarifleş mümkün. Bunlar iki asasi bölekten teşkil toparayken. Birincisi doğru maddeleri, ikincisi erituvchilar. Doğru madde bu nimadir? Doğru madde barcha tabobatimizda qabul qilingan farmakologik komitet tomonidan tasdiqlangan va davlat farmakopiyasi tomonidan ijobiy hal qilingan ishlatish uchun ruxsat etilgan ma'lum dozada o'zini terapevtik ta'sirini ko'rsatuvchi moddalar dori moddalar deyiladi. Ana bu dori moddalarga bo'ladigan talab shuni juda ko'p eslatishga to'g'ri keladi, baraka topkirlar. Buni juda quloqda mahkam saqlash kerak, asrash kerak. Biz uni umumiy qilib bir jumla bilan shuni aytamizki, dori moddalari tamoman o'zining fizikoviy, kimyoviy xususiyatlari bo'yicha davlat farmakopiyasi yoki tegishli normativ texnik hujjatlarga to'liq javob berishi shart. Nimalari ko'rsatiladi? Mayli, endi bu haqda ma'lumotingiz bo'lsa ham, qisqa qilib shu dorini nimalarga e'tibor qilish kerak, nimalari tahlildan o'tish kerakligini aytib o'ting. Buni birinchidan shu erish temperaturasi, erish nuqtasi, uni qaysi suyuqliklarda erishi, mazasi, hidi, kristallik holati, keyin erigandan keyin o'sha eritmada ayrim holatlarda uni pH-i ishqoriymi, kislotali holatimi, undan tashqari ayrim moddalarga uni shu preparatni o'ziga xos bo'lgan yana talablari qo'yilishi mumkin. Masalan, doriga kiradigan mana moylarimiz, bu suyuqlik, lekin moy bu ham bizning meditsinamizda ko'p ishlatiladigan narsa. Mana bu yerda turli kislotali sonlari, efir sonlari, sovullanish soni va hokazo va hokazo. Bulardan tashqari undan keyin bularni qaysi erituvchilarda erishi ham ko'rsatiladi. Bu bizga mana shu suyuq dorilarni tayyorlashimizda juda ham qo'l keladigan narsalardan biri. Chunki siz bilan biz shu berilgan ma'lum bir kristallik moddadan yoki amorfdan dori turini tayyorlab berar ekanmiz, darhol ko'z oldimizga erituvchilarni keltirishimiz kerak. Nimada eriydi-yu, nimada erimaydi. Agar uni biz yoddan bilib olmasak, ancha-muncha biz qiynalib qolishimiz mumkin. Bu haqda ham bizni keyinroq beradigan bitta jadvalimiz bor. O'sha jadvalda batafsilroq siz bilan gaplashamiz. Ulardan tashqari albatta mana shu dorilarga qo'yiladigan talablar, o'sha hujjatlarda bo'ladigan dorilar, uning sifat ham miqdoriy analizlari, tahlili zaruriyat bo'ladigan bo'lsa, o'sha miqdoriy analizlarini hatto shu usullari ham beriladi. Undan tashqari saqlanishi ham asosiy uni ta'sir qiladigan kasallikka, qaysi kasallikka ta'sir qilishi ko'rsatilgan bo'ladi. Va A ham B ro'yxatiga kiruvchi moddalar bo'lsa, ularning dozalari ko'rsatilgan bo'ladi. Mana sizga umumiy qilib, qisqacha qilib aytganimda, mana shu dorivor moddaga bo'ladirgan talablar
şu tegishli hujjatlarda shulardan iborat, shularga to'liq javob berishi zarur. Ana endi suyuq dorimizni ikkinchi qismi, qarang, mana jadvalga yana e'tibor qiling. İkinci qismi nima ekan? Erituvchilar ekan. Mana erituvchilar ekan. Xo'sh, erituvchilar sifatida nimalar ishlatiladi? Erituvchilar sifatida xo'sh, juda ko'p suyuqliklar ishlatiladi. Suyuqliklardan, jumladan suv, glitserin, spirt, xo'sh, ulardan tashqari demak, suyuq moylar, suyuq vazelin yoki parafin moyi, dim meksid, polietilen oksid yoki polietilen glikol va shularga o'xshash qator erituvchilar ishlatiladi. Biz ular haqida ham ozmi ko'pmi bugun ma'lum bir taassurotga ega bo'lamiz. Lekin faqatgina shuni oldindan aytib ketishim kerakki, birinchi biz suvni eslayapmiz. Har doim shu sizni e'tiboringizda bo'lsin. Agar suyuq dori turlari deyiladigan bo'lsa, ayniqsa eritmalar latinchasiga solutio, solutiones eritmalar bo'ladigan bo'lsa, erituvchi ko'rsatiladimi, ko'rsatilmaydimi? Biz suvni asosiy erituvchi sifatida ishlatishimiz hamma joyda ko'rsatiladi. Farmakopiyani talabi ham shundan iborat, shunga siz e'tiboringizni qaratishingizni albatta iltimos qilaman. Mana undan keyin suyuq dori turlarini iste'mol qilishiga ko'ra ichish uchun hamda sirtga qo'llash uchunga bo'linadi. İçiş uchun bu per os deb yuritiladi latincha. Og'izdan ichishlik uchun mo'ljallangan. Bu ichish vaqtida ma'lum bir dozalarga bo'linadi. Dozalarga bo'lish ilgariga gaplashgan qattiq dori turlarimizga qarama-qarshi ularga o'laroq buni biz tarozida tortib olmaymiz-da, balki turli qoshiqlar yordamida o'lchab ichamiz yoki bo'lmasam tomchilab ichishga buyuriladi. Endi sirtga ishlatish uchun bo'ladigan mana jadvalda ko'rinib turibdi, bu ham e'tibor qilib qo'ying. Sirtga ishlatish uchun ikkinchi guruh suyuq dorilarimiz bor ekan. Sirtga qanday holatlarda ishlatiladi? Ular terini yuvish uchun, mana yaralarni yuvishlik uchun, artishlik uchun terini artiladi yoki badanni artish kerak bo'lib qoladi shu biron bir dorini eritmasi bilan yoki bo'lmasam ayniqsa kosmetikada zaruriyat bo'lib qolinsa shu yuzni terilarini oziqlantirish maqsadida yoki bironta qo'shimcha narsalar terida paydo bo'lgan bo'lsa ularni yo'qotish maqsadida dezinfeksiyalovchi maqsadida shu terini bir necha marotaba dokada shimdirilgan yoki paxtada shimdirilgan berilgan dori bilan artiladi. Klizma sifatida ishlatish mumkin. Og'izni chayish uchun ishlatish mumkin. Undan tashqari tishga quyish uchun tomchi sifatida ishlatish mumkin. Burun tomchisi sifatida, quloq tomchisi sifatida ishlatish mumkin. Eritma holatida dezinfeksiya qilish maqsadida mana oyoqda terlash bo'ladigan bo'lsa, bu terni ketqizish, kiydini ketqizish maqsadida yuvish uchun yoki bo'lmasam vanna qilib ishlatish uchun ham suyuq dorilar bemalol berilaveradi. Qarangga, qanchalik buni ishlatish jarayoni keng ekan. Endi biz bu yerda shu bir og'iz so'zda shuni aytib eslatib ketmoqchimanki, hech ham sterillangan dori turlari haqida so'z yuritmadik. Inyeksiya qilish uchun, ukol qilish uchun qon tomirlariga yuboriladigan dorilar haqida hech narsani sizga hozir eslatib o'tmayapmiz. Sababi u bizning kelajak mavzularimizda alohida
katta bir o'rin tutadi. U haqda biz gaplashamiz. Lekin ularni ham siz juda yaxshi bilasiz, odatda suyuq dori sifatida ishlatiladi. Xo'sh, undan tashqari suyuq dori turlarini mana ko'ring endi, jadvalga bir e'tibor qiling. Suvlik eritmalar hamda suvsiz eritmalarda tayyorlashlari ko'rsatilib turibdi. Suvli eritmalar asosan ichish uchun mo'ljallangan ko'pincha. Suvsiz eritmalar, bu yerda mana spirt bor, glitserin bor, xloroform bor, efir bor, DMSO bor, etilen glikol bor va hokazo. Bular odatda yoki o'simlik moylari yoki mineral moylarda tayyorlanadigan suyuq dori turlari, ular asosan sirtga hozirgina etib o'tgan maqsadlarimiz uchun ko'proq ishlatiladi. Mana bu ham demak suyuq dori turlarini o'ziga xos haligi erituvchilar bilan tayyorlashligi haqidagi ma'lumotlardan bittasi. Mana shu yerda buni ham biz hozir sizga eslatib o'tdik. Suyuq dori turlari tomchilar sifatida ham ancha-muncha ishlatiladi. Ancha-muncha ishlatiladi. Ko'z, burun, quloq, osh. Undan tashqari tishga ishlatish mumkin. Undan tashqari ichga ishlatish mumkin. Ichga qanday holatda ishlatamiz? Mana sizga juda ma'lum, juda ko'p dori-darmonlarimiz mana shu yurak kasalliklarida tomchilab ishlatish buyuriladi. Ana unday holatlari ham bo'ladi. Ko'rdingizmi? Demak, buni juda hali ishlatiladigan doirasi keng ekan. Shu bilan birga suyuq dori turlari ana jadvalimizni oxirgisini qarasangiz, oxirgi e'tibor qilsangiz, oddiy ham murakkab dori turlariga bo'linar ekan. Ha. Oddiy suyuq dori turi deb nima aytamiz? Unda bitta suyuq dorini o'zi ishlatilsa, bitta moddadan tashkil topsa, uni oddiy suyuq dori. Agar ikkita va undan ko'proq moddalardan tashkil topgan bo'lsa, u holatda murakkab suyuq dorilar deb ataladi. Ana shunday qilib, mana bu jadvalimiz hozir siz bilan bizga mana shu suyuq dorilar haqida ancha-muncha ma'lumot olishimizga yordam berdi. Mana bularni gapirar ekanmiz. Hozir sizni e'tiboringizni keyingi jadvalga bir qaratmoqchi edim. Bu ham bo'lsa ikkinchi jadval. Ikkinchi jadval. Mana bu ikkinchi jadvalimiz da biz suyuq dori turlarining tasnifi haqida gap olib boramiz. Mana suyuq dori turlarining tasnifi. Hozirgina ko'rdik. Juda xilma-xil erituvchilar, xilma-xil dorilar, xilma-xil haligi ishlatilishi. Shundoq ekan, shularga ko'ra endi mana bu suyuq dori turlarimiz o'zini qanday holatda olib yurar ekan, qanday holatda bo'lar ekan? Doima eritma holatida bo'ladimi yoki bo'lmasam boshqa bir holatlarda ham bo'ladimi deydigan bir savol kelib tug'iladi. Ana shunga bizni mana bu ikkinchi jadvalimiz javob beradi. Mana ikkinchi jadvalga e'tibor qiling. Ana shu ikkinchi jadval bo'yicha mana ko'rib turibsiz, dori turlarining ta'rifi, undan keyin disperse faza berilgan, keyin disperse faza zarrachalarining katta kichikligi, undan keyin mashinalarga bir misollar, dori turlariga bo'lgan misollarni ko'rsatamiz. Mana birinchisini olaylik. Birinchisini olsak, kichik molekulalik birikmalar yoki eritmalar, ularning chin eritmalari. Xo'p, kichik molekulalik birikmalarning chin eritmalari. Bular qanday holatda bo'lar ekan? Bular suyuq dori shaklida
yoki ion holatida bo'lishi mumkin yoki molekulalar holatida bo'lishi mumkin. Odatda ion holatidagisi bilan molekula holatidagisi chin eritmalarda taxminan barobar miqdorda yurishadi. Bularni zarrachalarini qarangga, hop, 1 nanometrgacha bo'lishi mumkin ekan. Bularning zarrachalari. Xo'sh, mana shundan ma'lum bo'lib turibdiki, zarrachalari nihoyatda kichik. Hop, bularni ko'ryapsiz, juda kichik molekulaga ega bo'lgan moddalardan tayyorlandi. O'z nom bilan chin eritmalar yoki chin suyuqliklar deb yuritayapmiz. Hop, ular gomogen eritmalarga kiradi. Bularga misol qilib glukozani sizga juda yaxshi bo'lgan tanish moddalardan glukozani, natriy xloridni, magniy sulfatlarni misol qilishimiz mumkin. Shu bilan birga chin eritmalarni ustida ikki og'iz shu narsani eslatib ketish kerakki, chin eritmalar juda tiniq. Xo'sh, rangsiz odatda. Chunki asosan biz erituvchi sifatida suvni olyapmiz. Undan tashqari buyundagi erigan moddalarni biron bir filtrlovchi yoki suzuvchi materiallar orqali ajratib bo'lmaydi. Eng kichik teshikli filtr qog'ozdan ham buni ajratib ola olmaysiz. Yaxshi diffuziyaga ega zarrachalari bir-biridan molekula holatdagisi ion holatdagi eritmaga nisbatan taxminan bir 10 marotaba kattaligi bilan farq qiladi. Lekin baribir u zarrachalar har qanday katta so'zni ishlatganimiz bilan birga ularning umumiy haligi katta kichikligi 1 nanometrdan ortmaydi. Ikkinchisi yuqori molekulali birikmalarning chin eritmalari. Ana qarang. Moddani umuman boshqa fanlarda ham sizga bu narsa beriladi. Qanchalik e'tibor qildingiz yoki yo'q? Endi texnologiyada bu narsaga kuchliroq e'tibor qilishingiz kerak bo'lib qoladi. Kichik molekulali birikmalar bilan yuqori molekulali birikmalarni o'rtasida texnologik jarayonlarda juda katta farq bor. Ularning tayyorlanishida farqi bor. Shu bilan iste'mol qilinishida, ularni saqlashlarida bir-biridan katta farq bor. O'shaning uchun ularni biz juda yaxshi bilib olishimiz zarurdir. Mana yuqori molekulali birikmalar qanday holatda bo'lar ekan eritmada? Molekula holatda bo'lar ekan. Ko'rdingizmi? Betda, demak, ilgarigimizga qaraganda ion holatdagisi yo'q, molekula holatda. Shuning uchun ham bularning zarrachalari birdan 100 nanometr oralig'ida bo'lar ekan. Zarrachalarning katta kichikligi qaytaraman, 1 bilan 100 ning nanometr oralig'ida bo'lar ekan. Bular ham ilgarigiga o'xshash gomogen birikmalarga kiradi. Bularga bular dori turi sifatida pepsin, jelatina eritmalarini ana siz jadvalda ko'rib turganingizdek misol qilish mumkin bo'ladi. Xo'sh, undan keyingi suyuq dori turlarimizdan kolloid eritmalarini oladigan bo'lsak. Kolloid eritmalari bular yuqori molekulali birikmalarga o'zlarining zarrachalarini katta kichikliklari ayrim xususiyatlari bilan yaqinroq turadi. Lekin shunga qaramasdan bu geterogen sistemaga kirib, ularning zarrachalari ham taxminan 1 bilan 100 ning oraligidagi nanometrda yotadi. Bularga kallargol, protargol eritmalarini misol qilib olishimiz mumkin. Bu eritmalar, kolloid eritmalar, chin eritmalardan nima bilan farq qiladi? Bular ham ko'rinishidan tiniq ko'rinadi. Lekin mana bu qayta yorug'likda, yorug'lik nurini qaytganda
Bunlar xira eritme bo'lib bizga ko'rinadi. Keyin filtr qog'ozlaridan ham o'tib ketib qoladi. Hop, lekin mitsella holatida bo'ladi. Ularni dializlari endi ilgarigi eritmalarimizga qaraganda ancha kuchsiz. Hop, bularga yorug'likni, keyin mexanik ta'sirlarni ta'siri ko'proq bo'lishi mumkin. Shularning natijasida bu bundagi bo'lgan mitsellalar yiriklashib, yirik holatga kelib, shu bilan bu dori turi buzilish tomoniga o'tib qolishi mumkin. Undan keyingi suyuq dori turlarimizga keltirilgan misol mana jadvalda qarang-chi jadvalga suspenziyalardir. Suspenziyalar bular o'zlarini zarrachalarining yirikligi bilan ajralib turadi. Ularning zarrachalari ancha yirik, dag'al holatda. Xo'p, bular ham geterogen sistemalarga kiradi. Quruq moddalarning mayda-mayda bo'lakchalari suspenziya holatida, osilma holatida, ya'ni erimagan holatda bo'lib, ularni katta kichikligi 0,1 bilan 50 mikrometr oralig'ida bo'ladi. Bularga shu misol qilib oltin gugurt, magniy oksid va boshqa suspenziyalarni misol qilib keltirish mumkin. Suspenziyalar endi kolloid eritmalardan, ayniqsa undan yuqoridagi jadvaldagi bo'lgan eritmalardan juda ancha-muncha farqlanadi. Bu suspenziyalarimiz dag'al bo'lganligi, dag'al zarrachalardan iborat bo'lganligi tashkil topganligi sifatli, bular ko'pincha xira holatda bo'ladi. Chayqatilib ishlatiladigan holatlarda. Ayrim holda esa tayyorlab bo'lganingizdan keyin cho'kmaga tez tushuvchi holatda bo'ladi. Bularni filtr qog'ozda bemalol ushlab qolishingiz mumkin. Zarrachalarini erituvchidan ajratib olishingiz mumkin. Mana bu shunday haligi dori turiki, asosan bular tashqi organlarga ishlatish uchun mo'ljallangan asosan. Undan keyingi dori turimiz mana emulsiyalar. Emulsiya holatlariga ta'rif beradigan bo'lsak, bu suyuqlikni suyuqliklar bilan bo'lgan birikmasidan kelib chiqadigan zarrachalardir. Ularning zarrachalari 1 bilan 100, 150 mikrometr oralig'ida bo'lib, ular ham geterogen sistemalarga kiradi. Bu suyuqliklar nimalardan iborat? Bularga masalan shu narsani keltirish mumkinki, kana kunjut, shoftali moylarining emulsiyalari. O'zi moy, lekin dori holatida ko'rinishi jihatdan sutga o'xshash holatda emulsiya holatiga keltirilgan. Ularni faqat biz yana bir eslatib o'tamiz, zarrachalari ancha yirik, bular ham ancha turg'unsiz dori turlariga kiradi. Va nihoyat jadvalda ko'rib turganingizdek, aralash turlarga kiruvchi dorivor dori turlari. Mana o'zlarini nomi bilan etilib turibdiki, aralash tipdagilar. Bu aralash tipdagilarga yuqoridagi ta'rifga ega bo'lgan agregat holatlarini qaysi birlarinidir bir-birlari bilan aralash holatdagisini ko'rishimiz mumkin. Lekin o'ziga xos bo'lgan dori turlari mana bu aralash tipga kiruvchi. Bular damlamalar, qaynatmalar, shilimshiq dori turlarini eslatsak bo'ladi. Misol qilib ko'rsatsak bo'ladi. Mana bu dori turlarida nima uchun aralash holatdagi geterogen sistema bo'lish mumkin? Deganimizda, bitta eritgan holatda ham bo'lishi mumkin. Mana o'simlikni biz ma'lum ishlov berishimiz natijasida issiqlik, issiq qaynatgan vaqtlarimizda, xo'pmi, erib ham ketishi mumkin. Erimasdan kolloid holatida ham o'tishi mumkin.
Sus benziyor halatı deyem uçuş mümkün. Ana şunun için bunların terkibini tarifi de şu araylaş halatdaki agregat halatli doğru türleri de yürütemiz. Ana şunu da yakılıp bu tarifke keledigen bulsak biz sizminem ana şu suyuk doğru türlerini şu hazırki kuz aldığımızdaki cedvalde kurgen dey kılıp tasvir kılışımız gereği buladı. Bana bu biraz kıyın. Doğru. Bunu tasnifi cüdeyem onsanamaz. Bunu iste tutup alışam onsanamaz. Şunun için sizge yeniden bir kulayrak bulsun deyip